bosh hakam aytib o'tdim, Shavkat Nasibullayev. Birinchi o'rinda yaqqol yetakchi bo'lib turgan Nasaf joriy mavsumning o'zida 3-chi marta to'qnash kelyapti. Hozircha ortda qolgan 2 o'yinda g'olib aniqlanmagan. Hakamlar guruhiga ham albatta omad tilaymiz. VAR hakami Ilgiz Tantashev, uning yordamchisi Daniil Yatsenko ro'yxatiga kiritilgan hakamlardan biri. Dinamo Mustafoyev, Abdullayev, Orozov, Miyich bu himoya to'rtligi. Oqbotayev, Rahmatullayev tayanch zonasi. Oldinroqda Maykon narx 3-3 desak bo'ladi yoki 4-2-3-1. Nasaf Gaybullayev golbun markaziy himoyada, chapda bugun Komilov o'ynaydi, o'yin qanotda Abdurahmatov, Mazgovoy, Muhiddinov, Siddiqov. Ruxsat berildi. Birinchi bo'lib Nasaf topni o'yinga kiritdi. Dastlabki hujumni hammaydan mehmonlar tashkil etishga harakat qilishadi. Shoshmasdan boshlayapti hozircha Nasaf. Jon Oqbotayev, jamoa bosh murabbiyi Vadim Abramov, Hoji Mirzayev topni qabul qildi. Zarba top ustundan qaytmoqda. Narxdan ajoyib pas. Darvozabon va himoyachi bir-birlariga ishonib qoldi. Yo'q, maydoncha tashqarisidan hakam ruxsat berdi. Yo'q, mana bunday o'ynab yuborishmoqda Oqbotayev. Mana endi pas, bosh bilan zarba. Dushin Miyich zarba yo'lladi. Narxga to'p yetib keldi. Fransisdan pas. Abdullayev ikkinchi harakat, to'pni ko'tardi. Kojo zarba, Ne'matov to'pni qaytarmoqda. Abdullayev Ulubekdan yuqoridan pas, bosh bilan zarba. O kadar kuchli emas va darvozabon to'pni ushlab olyapti. Aynan tartibli himoya. Hozir bosh bilan zarba, Zoran Marushich. Shu orqali Nasaf kam gol o'tkazayapti. Qolganlardan deyarli bir barobar kam. Nasaf 12 ta gol o'tkazgan. Ne'matov markazda to'pni qaytardi. Chiqib keldi va xavfni bartaraf etdi. Shu vaqtda bosh hakam Shavkat Nasibullayev birinchi bo'limni yakunlab bermoqda. Yo'q, Ulug'bek Abdullayev deb berilyapti. Ulug'bek Abdullayev almashtirilmoqda. İkinci bo'lim boshlandi. Dinamo boshlab beryapti. Mezbonlar hozircha to'pni orqa chiziqda saqlab turishibdi. O'rozov, Muhiddinov to'pni yetkazdi. Bosh bilan zarba. O'yindan tashqari holat bo'lishi mumkin. Barselona O'rozov uzoqlashtirdi. Kayk tezlashmoqda. Xalilov bu safar chap qanotda xislat. Raqibni aldashga harakat qilyapti. Zarba yo'lladi va gol! Super ijro! Xislat Xalilov. Matonat bilasiz, Nasaf bilan yonma-yon yuradi. Buni ham esdan chiqarmaymiz. Undan tashqari holat yo'qmi? Hali bu ham ko'riladi. Xalilov to'pni qabul qilyapti. Biroz saqladi, keyin esa aylantirib tashlab qo'ymoqda. Abdurahmatovdan o'tib ketgan edi. Olish qiyin edi, qaytarish qiyin edi mana bu zarbani. Ne'matov tashlandi. Ne'matov qaytara olmadi. Abduvohid Bozorov yaxshi o'ynadi hozir. Oybek markazdan Bobur Abduxoliqov, Abduxoliqov jarima maydonida zarba. Yaxshi imkoniyat edi. Markazda qabul qildi va joy pasni amalga oshirdi. Bobur Abduxoliqov chap oyoqda. Himoyachiga hattoki darvozabonga ham to'p tekkan edi. Buni ham aytib o'tish kerak. Nasafning xavfli hujumlarini bartaraf etmoqda hozir Kojo. Joel birga bir. Kojo zarba 2-0. Joel Kojo Dinamo safida ikkinchi golni urib ketmoqda. Nasafni qarshi hujumda ushladi hozir. Xalilov pasni amalga oshirdi. O'yindan tashqari holat bor yoki yo'qligi ko'rinmadi mana bu takroriy lavhadan. Markazlashmoqda yuqoridan pas. Akramov
bosh bilan va darvoza bor. Natijalarni yomonlashtirib yubordi. Hozir Francis narxdan uzoqdan yo'llangan zarba. Kuch sarfladi har ikkala jamoa vakillari so'nggi daqiqalar. Abduxoliqov zarba! Yana bir zarba gol! Rahmatov hisobni tenglashtirmoqda 1-1. 89-chi daqiqada Nasaf o'yinga qaytayapti. Bosim orqali Nasaf golini urdi. Abduxoliqov zarba yo'lladi, darvozabon qaytardi. Qaytgan to'pni Rahmatov to'rga joylab qo'ymoqda. Rahmatov hujumni boshlab berganlardan ekan o'zi chap qanotda. Abduxoliqovga aynan Rahmatov pas berganini qarang. Keyin Abduxoliqov davom ettirdi. Akmal o'rtada to'p uchun kurash olib bordi. Yakunni yana Murodbek Rahmatov qo'ymoqda. Markazga kiryapti. Pas. Abduxoliqov to'pni o'tkaza olmadi. Ha, mana bu kadr juda ko'p narsaga oydinlik kiritib beryapti. Aynan yon tomondan bu degani Ilgiz Tantashev o'sha tasvirni topdi. Mana bu tasvir. Mana e'tibor qarating. Qanday baholanadi? Qo'l yuqoriroqqa ko'tarilgan va to'p Bobur Abduxoliqovga qarab ketayotgan ekan. Penalti belgilayapti. Dinamo darvozasi tomon penalti belgilanmoqda. Hakam ruxsat berdi. Zarba! Gol! Abduvohid Ne'matov! Balkim Nasaf uchun chempionlik golini urib bergandir. 2-1 Nasaf so'nggi daqiqalarda g'alabani yuk bor edi unda. Darvozabonga Yagudinga umuman imkoniyat qoldirmadi. Mana bunday nishonlash yarashadi endi darvozabonga har qanaqa holatda. Abduvohid Ne'matov darvozabon, lekin yilni hisobga olsangiz unda gollar bordi. Jarima maydonida Abduxoliqov pas kerak. Zo'r pas. Qanday imkoniyatdan hozir Cholovich foydalana olmadi. Buni ham aytib o'tamiz. Qarang, qanday imkoniyat. Zo'r pas. Aslida protokol bo'yicha bunday emas, aralashish mumkin emasdi. Xo'p, kuzatamiz. To'p yetkazilmoqda. Dinamoda imkoniyat. Zarba yo'llandi bosh bilan. To'qnashuv uchun Dinamo penalti so'ramoqda. Endi bu holat uchun berish qiyin. Yaqqol qo'pollik bo'lsa, hakamni soati mana endi vaqt yetib kelganligini ko'rsatdi nazarimda. Bosh hakam Shavkat Nasibullayev final uchtagini chaldi. Mana qahramon.